Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Muhterem azizler, mümin müslüman biraderler, akukeler, uluh küllerde, Ramazan aylarda, siz azizler bilen yana cuma günü de görüşüp duruşluğumuzu Allah nasip kılıp durdu. Ramazan ayı da Allah Hakk Azze ve Celle siz ve bizlerini kılıyorken parça ibadetlerimizi Allah'ın özü kabul eylesin. Uşbu ganimet küllerde azizler koprak koprak dua kılıyılık. İlahım bu masjidlerde hiç kimsiz emas, belki siz azizlerinin iştirakinizde ham cuma namazlarını tezlik bilen okup mavizeler kılıçligimiz dek bahtke Allah nasip kılsın. Azizler, bana Ramazan ayını ham ahirge 10 külligige yetip geldik. Cüneyem tez ot yaptı küller. Şunda tez ot yaptı ki hatta küller dakikadek ot etkendik nazdımızda. Şunun için elbette bu küllerini ganimet bilip kılıçligimiz gerek. Ramazan ayı 3 dahaga bo'linishligini eslatib o'tganmiz. Birinchi 10 kunligi rahmat, ikkinchisi mag'firat, uchinchisi itqum minan niron. Mana siz bilan o'sha itqum minan niron, ya'ni do'zax o'tidan qutqaruvchi bo'lgan 10 kunligiga ham yetib keldik. Ushbu 10 kunligida yana bir fazilati borki, ko'p rivoyatlarga asosan 10 kunligining oxirgi kunlarida Qadr kechasi yashirilgan. Shuning uchun sizlar bilan biz bugun mana shu Qadr kechasi haqida suhbatlashamiz. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam bir kuni ulug' zot payg'ambarlarning hayotlari haqida ma'lumot eshitib qoldilar. Ularni juda uzoq umr ko'rganliklari, jumladan Ayub alayhisalom, Zakariyo alayhisalom, Huzayqil alayhisalom va Yush'a ibn Nun kabi ulug' payg'ambarlar 80 yil ibodat qilganligi to'g'risida ma'lumot keldi. Yana ba'zi ummatlarning umrlarini uzoq bo'lishligi haqida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga ma'lumot kelgan edi. Ya'ni ko'p payg'ambarlarning ummatlari juda uzoq yashaganlar, hatto 1000 yil yashaganlari ham bor. Shunda payg'ambarimiz alayhisalom mag'zum bo'lgan ekanlar. Bizdan avvalgi ummatlar juda ham uzoq yashagan bo'lsa, demak ularni Alloh oldida qilgan ibodatlari ham juda ko'p bo'lsa, meni ummatim ozginagina umr ko'rib borib qilgan amallarimiz juda ham oz bo'lib qolarmikan deb mahzun bo'ldilar. Ana shu mahzunliklarini ketkizish uchun Alloh Azza va Jalla bizga mana bu Laylatul Qadr kunini berdi va buni xabarini Qur'oni Karimda bayon qildi. Estaizu billah. İnna enzelnehu fi leyletil qadr. Yani Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam ayet yaptı ki elbette biz Kur'an-ı Kerim'ni Kadir keçesinde nazil kıldık. Kur'an leyletul qadr keçesi nazil buldu. Ve ma adrake ma leyletul qadr. Sizge leyletul qadr'dı nime anlattı? Yani leyletul qadr dengende nime düşünün yapsız diye yaptı Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Allah Ta'ala özü ayetip Qadr kechasi Qur'onni nozil qildik deb yana o'sha Qadr haqidagi ma'lumotni Rasulimiz alayhisolatu vasallamga savol tariqasida berib, sizga ne anglatirki bu Laylatul Qadr deyapti. Va orqasidan Alloh azza va jalla o'zi javob berib, Laylatul Qadr khayrun min alf shahr. Qadr kechasi bu 1000 oydan yaxshiroqdir dedilar. 1000 oydan yaxshiroqdir. Yana bu kechani fazilatlarini aytib Alloh aytadiki, tanazzalul malaikati var ruh. O'sha kuni osmondan barcha farishtalar va ruh, ya'ni Jabroil alayhissalom ham yer yuziga tushadi. Qarang, fazilat. Bi izni robbihim min kulli amr. Ular tushganlarida o'sha kechada Jabroil alayhissalom va farishtalar Parvardigorning izni bilan tusharkan yil davomida qilinadigan ishlarni rejasi bilan yer yuziga tushadi, osmondan yerga. Yil davomida qilinadigan ishlarni rejasi bilan O kecha tong otguncha salomlar bo'lsin. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Ertalabgacha salom bo'lsin. Ya'ni
Ushbu oyati karimani nozil qilarkan Jabroil alayhissalom payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamga sizi ummatingizni umrlarini qisqa qilib qo'ygan bilan qadr kechasini berdi deyapti. Kelib Jabroil alayhissalom xabar qildi. Alloh oyatda buni bizga bayon qildi. Jabroil alayhissalom orqali payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamga va payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam orqali bizga bildirilindi azizlar. Demak bizni umrimiz qisqa. Agar biz mana shu qisqa davrimizda har doim qadr kechasini topishlikka musharrab bo'lsak, demak birgina qadr kechasini topganligimiz 1000 oy ibodat qilgandan afzal bo'ladi. Ya'ni 83 yil, o'zingiz tasavvur qiling endi. Agar 10 yil umr ko'rganimizda har yili qadr kechasini topsak, demak bu degani 830 yil bo'ladi 10 yilda. Ana endi o'zingiz hisoblang, agar 20 yil yashab topsakchi, 30 yil, 40 yil topa olsak, demak biz qisqagina umrimizda mana shuncha umrda qilinish kerak bo'lgan barobar bo'lgan savobni topib olamiz. Ana shuning uchun ham qadr kechasiga juda e'tibor berishimiz kerak. Mana qadr kechasi o'zi asli nimasi bilan qadrli bo'ldi? Eng birinchi azizlar. Qadr deganda ulamolar har xil aytadi. Aytadilarki, qadr deganda bu taqdir so'zidan olingan, ya'ni o'sha bir yillik insonlarning taqdiri rejasi bo'ladi deydi. Va yoki bo'lmasa qadrlidan ham olingan deydi. Ya'ni o'ta qadrli kecha bo'lganligini e'tiborga olinadi. Nimasi bilan? Eng birinchi shu kuni Qur'on nozil bo'ldi. Qur'on nozil bo'lishligi bilan bu kecha qadrli bo'ldi aslida. Bu kechada farishtalar osmondan tusharkan. Jabroil alayhissalom ulug' farishta, bu yerda ruh deb keltiryapti Qur'onda. Asl Jabroil alayhissalom nazarat tulab tafsirda shunday beradi. Taylari o'sha ruh so'zini ostiga Jibroil alayhissalom deb yozilgan tafsirda. Jabroil alayhissalom payg'ambarlarga vahiy olib kelgan farishta hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam so'nggi xotaman nabiy edilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam olamdan o'tganda Jabroil alayhissalom aytgan ekanlar: "Endi men qaytib yerga tushmayman, magaram Allohning buyrug'i bilan tushaman" deganlar. Allohning buyrug'i bilan faqat qadr kechasi tushadilar. Va osmondan maloikalar, farishtalar tushadi. Uni sanog'ini hech kim bilmaydi azizlar. Qancha farishta tushishligini hech kim bilmaydi. Kitoblarda yozadiki, farishtalar Laylatul Qadr kechasi yer yuziga tushib shu qadar to'lib ketarkanki, aytarkan bizga joy qolmadi deb. Suvlikka tushinglar deyarkan, suvga ham tusharkan, unda ham joy qolmadi desa ustma-ust bo'linglar deydi ekan. Shunday darajada farishta ko'p tusharkan yer yuziga qadr kechasida. Va Jabroil alayhissalom boshchiligida hamma farishta tushadi. Va shu kuni azizlar qadr kechasida qiyom qilib, duo qilib Allohga iltijo qilgan bandalarning haqqiga mana shuncha sonli farishta duo qilib turadi. Nahotki endi mana shuncha imkoniyat bo'lgan kunda biz g'aflatda o'tkizsak. Oxirgi 10 kunlikni qidirish kerak, to'g'ri. 26 dan 27 ga o'tar kechasiga ko'p ulamolar ittifoq qilgan. O'sha mana tafsirda ichidan ba'zi bir ishoralarni topganlar, ba'zi sahobalar qasam bilan aytganlari bor. Ayni 26-27 ga o'tar kechasida biz qadr kechasini alomatini ko'rganmiz deydiganlar bor. Lekin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bizlarga buni aniq aytmadilar. Aytib qo'ysalar bo'lardi, lekin o'sha bir kunga suyanib qolmaslikni iroda qildilar. Tafsirda bir ajoyib narsa keltiradi azizlar. Qur'onda mana shu oyatni, surani tafsirida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Jabroil alayhisalomdan mana shu Laylatul Qadr to'g'risidagi oyatni, surani qabul qilganlardan keyin qachon ekanligini ham Jabroil alayhisalomdan eshitdilar. Qachon qadr kechasi? Mana shuni deydi, Rasulimiz alayhisalom aytgani chiqayotgan mahallarda ikkita sahoba tortishib turgan ekan, nimanidir janjallashib. Nimadir bir masala. Payg'ambarimiz alayhisalom ularning ikkalalarini tinchlantirdilar. Bunday qilmanglar deb tinchlantirdi-da, keyin minbarga kelib aytdilarki, "Menga qadr kechasini qachon ekanligi bildirilgan edi. Kelayotganimda mana ikkalalarini yarashtirish holatimda Alloh mendan uni unuttirdi" dedi. Shuning uchun uni oxirgi 10 kunligini tog' kunlaridan izlanglar deb aytdilar. Bunda e'tiborli jihat qayerda? Birinchidan payg'ambarimiz alayhisalom unutdim demayaptilar. Unuttirildi. Demak, Alloh shuni xohladi. Va ikkinchisi,
İkide sahaba, ikide sahaba. Çünkü ki bir bilen nimendir bitti meseleni tartışıp durgeni de Resulümüz Aleyhisselam islah kılıp en hayırlı inlerseni vaktini unutturuluşki sebep oldu. Şimdi adamlar, biz Müslümanlar birbirimiz bilen cancel kılıp uğraşışlığımızı tasavvur kılıyım. Bana şunu akıbat. Şunun için Resulümüz Aleyhisselatü Vesselam bizlerge İtfak buluşluğu çakırdılar ve o şu künye maydılar ki mange bildirilgen de lakin unutturuldu. Şimdi Ramazan'da ahirge 10 küllükten, tah küllerden izleyin dediler. Bana ahirge 10 küllükte Türk müzesler. Tah küller, o şu aytaylik 20'den 21'ge ötedigen keçesi, şu her cüb sonlukten tah songe ötedigen. Kupra biz 26'dan 27'ge öter keçesige adet kılgemiz. Lakin ahirge 10 küllükini İlacı barışı izleş gerek. O aslında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ahirge 10 küllüğünü hamasını bidar otkizardılar. Tabii ki bana şu keçede bizim bir yıllık takdirimiz recası kabul kılınırken bana şu keçede bizge min ay ibadetten yakşırak. Çünkü yapsın mı? Hayru min elfi şehr. Yani min ay başımızı secdeye koyup turmasından kılınırken ibadetten yakşırak sevap tapamız. Şunun için ahirge 10 küllüğü de bunge etibar kırışımız gerek şu küllerde imkan kadar. Ve elbette bu günü farıştalar şu adı. Şunu deyken azizler bunge hazırdan tayarlanaylık. Hiç komagen halde. Kandı yıkılıp tayarlanmaz. Birinciden farıştalar pakizeliğini yakış görediler. Üyüngizge Allah Ta'ala'nın mihmanları keyli yaptı. Havlularını bir tazalab yığıştırayılık. Pakize kılayılık. Farıştaların kütü alışken. Ve özümüz ham şunge tayarlanaylık. Ve özü umuman hazır karantin davrida toplanışlık yok. Lekin karantin bulmagan paytda ben her yili bana şu kadir keçesinden aldığım gibi mavizemde bütün halkımızga iltimos kılıp aytaman ki kadir keçesinde birbiringizni uyingizga toplanmang deb. Nima uchun aytaman? Çünkü to'rtta adam toplandı mı dünya sözü gapirilishni boshlaydi. Allah'ını bergen en katta mana bunday xayrlik narsasidan benasiblik boshlanadi va qolaversa agar biz 4 ta 5 ta odam to'plansak, boring ana hech narsa gapirmaymiz, faqat zikrda duoda o'tiramiz degan taqdiringizda xonadoningizdagi ayolingizni sizni mehmon qilishlik bilan ovora qilib, ayollarimizni zikrdan, tasbihdan to'xtatib qo'yamiz. Shuning uchun qadr kechasida ayollarimiz ham bir ibodat qilishligi uchun imkoniyat beraylik azizlar. Bir oz dasturxon taomlarimizni yengillashtiraylik. Ayoli kelin qizlarimizga ham oshxonaning ichida qadr kechasini o'tkazib yuborishlikdan ehtiyot qilgan holda bir xonadonlarda ishtirok etib ibodatda to'atda turishga imkoniyat beraylik. Axir ularning ham qalbida duolari bor. Ular ham nimalarnidir so'raydi. Nimalarnidir Allohga iltijolari bor. Ular ham banda sifatida istig'for aytadi. Shunday ekan, qadr kechasi kuni bizlar boshqa bekorchi ishlardan o'zimizni saqlamoqligimiz lozim va lobut bo'ladi. Undan tashqari Rasulimiz alayhisolatu vasallamning hadislariga muvofiq uzot aytadilarki, "Man qoma laylatal qadri imanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min dambihi" dedilar. Qarang, Imom Buxoriy rivoyat qilgan ushbu hadisda payg'ambarimiz alayhisolam kim qadri kechasida iymon bilan ihtisob bilan, ya'ni ixlos bilan tong ottirar ekan, Alloh azza va jalla uni avvalgi barcha gunohlarini kechirib yuboradi deb marhamat qildi. Shunday ekan azizlar, bu kechada ko'proq qiyom turishligimiz kerak, imkon qadar ibodat bilan o'tkazishligimiz kerak. Qadr kechasida yana azizlar, farishtalar yer yuziga tushib hammasi qaytayotgan mahalda Jabroil alayhissalom aytarkan farishtalarga tong otganda yuringlar qaytamiz deb. Hamma odamlarda shu kuni duosi qabul bo'lar ekan. Hamma duo qilganlarni duolari qabul bo'lar ekan. Gunohlari kechirilar ekan. Magaram 3 toifa insonning duosi qabul bo'lmaydi ekan. Bu birinchisi aql validayn, ota-onasiga oq bo'lgan. Ota-onasiga oq bo'lgan farzandni hatto qadr kechasida ham mana shuncha sanog'ini Alloh biladigan farishtalar yer yuziga tushib duo qilganda ham qabul qilmas ekan azizlar. Ota-onangizni rozi qiling. Ularni bugun uzr ma'zur qiling.
Köpçülük aytadı ki, ben dedi, ata anamı dedi, hafa kılmagan ben dedi. Ata anam, menge karab seni ak kıldım demegen deyip kursan bulamız. Lekin ata ana, farzantiki karab seni ak kıldım deyişliği şartamaz. Sizden rancip gözlerine tomçu yaş aldı mı? Siz uciz bilmegen halde ak bugün farzantiler ruhatıya düşüp kalı orası, Allah saklasın. Eğer ata anı sizden rancip yığladı mı? Siz ota onasini oq qilganlar ro'yxatiga tushib qolasiz. Hatto men bir kitobda o'sha oq bo'luvchilar kimlar oq ro'yxatiga tushadi degan alohida ro'yxatni ko'rganman. Mana shundan bittasi ota onasini g'ibat qilgan ham. Bilmasdan ota onani g'ibat qilib qo'yishi mumkin, ayoliga kirib yomonlab qo'yishi mumkin. Ey onam bundoq qildi, otam shu kunlarda uzr ma'zur qilib oling. Ulardan kechirim so'rab oling. Otajon, onajon, bilib bilmasan sizni ranjitib qo'ygan bo'lsam, meni kechiring deb roziliklarni oling. Va shu o'rinda men barcha ota-onalardan ham iltimos qilardimki, siz aziz ota-onalar, bag'ri keng, farzandlarni yaxshi ko'ruvchisiz. Farzandlaringizni erkaklik bilan qilgan injiqliklarini kechirib qo'yinglar. Haqqiga duo qilinglar. Duosi qabul bo'lmaydigan bo'lib qolmasin. Yana duosi qabul bo'lmaydiganlardan bittasi qarindosh urug'idan yuz o'g'irib olganlar. Qati urahim, aloqasini uzib qo'yganlar. Ular ham bugun buni tiklab qo'ysin. Uchinchisi mudminul xamr, ya'ni mukkasidan aroq ichuvchi. Mana shu kunlarda ham mana shu ishni qilib turishligi o'ta og'ir jinoyat. Shunday ekan, biz nima uchun aytyapmiz? Sizni yaxshi ko'rganimizdan. Masalan, o'ylashi mumkin, nima bu domlalarimiz buni gapiryapti? Biz mu'min sifatida o'zimiz yaxshi ko'rgan narsani boshqaga ravo ko'rishimiz kerak. Shuning uchun biz o'ylardik, orzu qilamizki, yurtimizda duosi qabul bo'lmaydiganlardan hech kimi bo'lmasin. Mana shu 3 toifaga biz aytyapmizki, siz ham, biz ham hammamiz bo'lishimiz mumkin bilmagan holda shu toifaning ichida. Shuni ehtiyotini qilib, hozirdan tayyorlanib, mana oxirgi 10 kunlikdamiz, inshaalloh harakatimizni qilaylik. Qadr kechasida ko'proq duolar qilish kerak. Qadr kechasi nima qilamiz deb so'raladi ko'pchilik. Qanday qildimi ibodatlar qilasiz? Bu yerda maqsad o'zi tong ottirish. Maxsus bir ibodat yo'q. Mana buni qiling, ana buni qiling yo'q. Man qoma deyaptilar payg'ambarimiz rasulining. Qoma degani uxlamasdan tong ottirish, ya'ni ibodat qilish. Duo qilasizmi? Tasbih aytasizmi? Qur'on o'qiysizmi? Nafl namoz o'qiysizmi? Qazo namoz o'qiysizmi? Nima qilsangiz qilingki, mana shu kunda faqatgina amal bilan, ezgulik bilan, xayr barakali ibodat bilan o'tkazing. Dunyo so'zlarini, g'ibatni, shu kuni bo'ladigan hamma bekorchi ishlarni bir chekiga qo'yish kerak. Axir 365 kunni 364 kunini g'ibat bilan o'tkazdik-ku. Nahot shu bir kunini endi Alloh azza va jalla bizga bergan imkoniyat. Bu biz uchun-ku, o'zimiz uchun. Ana shuni qabul qilishligimiz bir Allohni baraka sifatida qabul qilishligimiz kerak. Shu nuqtai nazardan sizlarda men Qadr kechasida imkon qadar foydalanib qolishingizlarga chaqirib qolaman. Inshaalloh yana qaytarib aytamiz. Qadr kechasi oxirgi 10 kunlikka yashirilgan va juda ko'p alomatlari, ko'p ulamolarning ittifoqchiligi, katta-katta buyuk sahobalarning ishoralariga qaraganda Ramazon oyini 26'dan 27'ga o'tar kechasi Laylatul Qadr ekanligiga ko'p hujjatlarni keltirganlar. Shuning uchun o'zi oxirgi 10 kunlikda yana ham e'tibor qilsak, mana shu 26'dan 27'ga o'tar kechasini bundanda e'tiborliroq qilib o'tkazishga harakat qilamiz. Oyisha onamiz so'ragan ekanlar, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, mabodo men Laylatul Qadr kechasini topib olsam, nima deb duo qilay?" deganlarida Rasulimiz alayhisolatu vasallam duo qilishni o'rgatgan ekanlar. Aytadilar-ki, "Ey Oyisha, agar sen Laylatul Qadr kechasini topib qolsang, quyidagi duoni qilgin. Allohumma innaka afuvun karimun va afu anni ya karim" deb aytish kerak. Ya'ni, "Ya Rabbi, sen af qilguvchisan. Judayam kechirguvchisan, kechirishni yaxshi ko'rasan, mani gunohimni kechirgin" deb so'raydi dedilar. Arabchasini bilmasangiz o'zbekchalab qilavering. "Ya Rabbi, sen juda kechirimli zotsan, af qiluvchi zotsan va af qilishni yaxshi ko'ruvchi zotsan, mani gunohlarimni kechirgin" deb duo qiling. Va shu kuni xayr baraka so'rab duolar qiling. Yurtimizni, xalqimizni haqqiga duo qiling. Qadr kechalarida turibmiz ekan azizlar,
bundan faydalanıp dua kılaylık, yurtumuzga dua kılaylık. Mana bu kasallikni bütün insoniyatdan ko'tarishini so'rab duo qilaylik. Oilalarimizga fayzi barokat so'raylik. Bir-birimizni haqqimizda yaxshiliklarni so'raylik. Hatto mana shu Ramazon oyida ham ijtimoiy tarmoqda bir-birimizga bo'layotgan munosabatda haqoratlar to'xtamayotgani insonni qalbiga og'ir botar ekan. Hozir ham internetda yana eng achinarlisi ahli ilmlar bo'lib turib bir-biri bilan janjallashayotganlar qancha. Bir-biri bilan tortishayotgan, bir-birimizni xatoyimizni topayotgan keling azizlar, hech bo'lmasa Ramazonni hurmatidan hamma shunaqa narsalarni bir chekkaga qo'yib, keling oxirgi 10 kunligini duo bilan o'tkazaylik, xayr baraka Allohdan so'raylik. G'ibat, ig'vo, turli bo'xton gaplarni, bir-birini qalbiga azor beradigan hamma gaplarni bir chekkaga qo'yaylik, iltimos qilib qolaman men. Ijtimoiy tarmoq bu hozir bizni atilatdan chalg'itayotgan bir tur bo'lib qoldi. Bundan chiqish kerak-da. Oxirgi mana shu qadr kechalarida keling bir-birimizni haqqimizga duo qilaylik. Mabodo bir-birimizni ranjitib qo'ygan bo'lsak, uzr ma'zur qilaylik. Insonmiz, bilmasdan kimidir qalbiga azor berib qo'yamiz. Allohdan o'shilar uchun ham tavba qilaylik-da, siz azizlar va bir-birlarimizni haqqimizda duoda turaylik. Alloh yurtimizni tinch qilsin. Baloy ofatlardan o'zi omonda qilsin. Ilohim, qadr kechasini topib olishligimizni Alloh nasib qilsin. Va kelgusi sanada ayni qadr kechalarida masjidlarimizda jamoat ila duo qilishligimizni Alloh nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.